Hammaga salom, ismim Abdurahmon. Bugun men yangi narsa qurdim. Hamma hayronda bo'ladi. Aniq. Bo'pti. Ko'rsatishni boshlayman. Aniqlab qo'ysinglar kerak bo'ladi bu ajoyib narsadan. Buni qo'yamiz. Ekinlarni va boshlaymiz. Mana Kottokon. Qadimgi davrli qurilgan mana bu. Janchilar bo'lgan qo'lqonlar bilan juda kuchli. Mana biz betga kirsak, chiroyligini zo'r. Agar o'nga bursak, betda tog' xolas tog'ni quroli o'yini. Betga chiqasizlar, mana baji buzlardan va tepada turib qo'zqalarni itarasizlar. Yo'qalay, men tog' quroliman. Agar sanitar bo'lsa, xolas darsizlar chiqib qolasizlar. Kim betda ko'proq tursa, o'sha yutgan. Darsi ketsak, betda juda chiroyli joy yana. Bo'ldi va o'rtaga ketsak betta gaplas joy. Betta har xilsa odamga gaplas. Qanday qilib jangga o'tamiz? Sirisur bo'rilar jamoasi kuchli va ular bilmayman. Men sizlarga suyak kerak. Va bettaga odam yozadi. Aha, ularga, aha, deb qog'ozga. Dars betta undan chiroyli. Va spesialni domalas joy. Ketvorishlar mumkin betta. Agar betta sizlarga pullarni berishmagan bo'lsa bank. Dalskesi bu kitobxona. Hatto betta abobuslar bekin oldi. Qaranglar, qizil abobus, yashil abobus va sariq abobuslar. Dars ketsak, chiroyli gullar ko'ramiz. Va ot oppoq ekan. Va dars ketamiz. Va bu ham betta tog' quroli faqat birozgina qiyinroq. Dals. Ya'ni bitta kutubxona birozgina kichkina bitta turadi, bitta odam o'tiradi. Mana de kimdir kelsa, senga nima kerak deydi aqlli odam. Menga bank puli kerak deysizlar. Va bitta. Mana o'tiradigan joy, gaplashasizlar. Kimdir bilan. Va mana bunday stol. Qaralar qanday ko'rinaman betta. Men betta quraman. Kottokon. Joy. Bo'p. Hop. Darsga ketamiz. Betta. Chiroyli joy bor. Ikkinchi etajga pokazga chiqmaymiz. Va bet. Eslas joy. Bu Kottokon oppoq odam eslaymiz. Kimligini bilmaymiz, ammo u qahramonligini eslaymiz. Betta turib yig'laymiz. Va betta tepaga chiqsa bo'ldi. Betta emas, betta kirsa ham bitta joyi. Mana shu yerda. Va yumshoqgina joy qor. Tepaga chiqamiz. Ikkinchi etajdan ko'ramiz. Agar shunga chiqib qolsa ham bo'ladi. Sizlarga sizlarni o'ylasotib bo'lasiz. Va teshik. Teshikdan kuzatsin. Spesialni qirildi. Chunki kimdir betta sotqinlik qilsa mumkin. Hazil. Bu prosta o'ynalar. Chiqamiz betdan. Va yanada chiroyli joyni ko'ramiz. Va Kottokon daraxtlar. Jonnadan. Simba beriyordi. Va buldoz tepadan qarasak doimgidek prosta bos ketsa. Qaranglar. Har bir bu kirpis qo'yilgan. Akasi mana buni qaranglar. Aniq ko'rmagansizlar. Bu tog' qurolini eng qiyini. Betga chiqsa ilozi bor. Zo'rgina usul bilan. Aslida ilozi yo'q. Agar bu kirpisni qo'yversam, ilozi bor bo'ladi. Va betta sakraymiz. Suvga. Ammo men tusholmadim. Chiroyli bo'lardi. Endi betga o'tamiz. Betni hal ko'rsatmadim, betam kapasadigan joy. Bet super-puper chiroyli joy. Betam tog' quroli. Tog'ini. Va betta
zombi. Ne nöbet doldurken ben. Kan. Hali kesim etteyim ekken. Kan. Yok bu koptu. Yaksı. Doğru muydu? Ve dersim. Ve yem bittiğim joy. Bu okatli joy. Bitti. Burası kas ne işler en sırın dünyadaki. Ve stop. Namdi damalı yok. Ve ahırı buldu. Bu acayip nesanslaki korsattım. Masindi çöyde. Tüketemez çıralı çöyde. Hamagi xayr, sizlarga Abdurahmon edim va bu ajoyib joy, qadimgi davrli. Hamagi xayr.